Hop. O'zi joylab qo'yaptimi? Ha, ana eshik ochilmaganiga shunaqa qilib qo'ydim. Xo'p, shu yerda bir do'kon bor ekan. O'sha yerga keldik hozir. Finalga yetib keldingizmi? Ha, alhamdulillah. Siz deyimsiz? Ha, mana shu binoni ichida. Buning ichida. Tillalarni ichida. Mashallah. Gold Center'ning o'zini ichida ekan bolalar. Va alaykum assalom, yaxshimisizlar? Va alaykum assalom, hormanglar. Sizmisizlar? Akalar, ukalar, opa singillar. Gold Center'ning ichida ekan. Antenna oladimi ish qilib? Pastda? Va alaykum assalom. Labbay? Pastda olmaydimi? Uzilib qolsa mendan emas lekin video qilamiz, uzilib qolsa. Va alaykum assalom. Mana tabobat olami. Mana shu joyi? Mana. Darmon ildizi.